Hozirda dunyodagi eng mashhur o'yinchi kimligini bilasizmi? Ishoning, aytadigan bo'lsam, juda ham xursand bo'lib ketasiz. Ammo meni ham xursand qilib 200 mingta bo'lishimizga yordam bersangiz, minnatdor bo'lardim. Obuna bo'ling, ishoning, afsuslanmaysiz. Transfermarkt futbolchilarni narxini belgilaydigan sayt va ularni butun dunyo biladi. U yerga kiradigan bo'lsangiz, xohlagan o'yinchingizni narxini bemalol bilib olsangiz bo'ladi. Va ular o'tgan oyning eng ko'p qidirilgan futbolchilarni statistikasini chiqarishdi. Masalan, 7-o'rinda Lionel Messi, 6-o'rinda esa Jude Bellingham, 5-o'rinda esa Vinicius Junior, 4-o'rinda esa kutilmaganda Matvey Safonov, 3-o'rinda esa Cristiano Ronaldo, 2-o'rinda esa Kylian Mbappe va 1-o'rinda kim deb o'ylaysiz? Bu Abduqodir Husanov. O'zbek сила deb bekor aytilmaydi. Keling, bu videoni ham portlatib tashlab 1 millionta layk yig'amiz. Bizani qo'limizdan bemalol keladi-ku. Bu esa milliy kola bilan mazaliroq. O'zimiz